alaykum. Mening ismim Qayshay va Sakina. Men filologiya va tillarni o'qitish bo'yicha bugun test topshirdim. Menimcha imtihonni 100% to'g'ri bajardim deb o'ylayman. Stomatologiya yo'nalishiga imtihon topshirgani kelgan edim. Imtihondan где-то 80% dan yuqori ball oldim deb o'ylayman, chunki tayyorlanib kelgan edim. Ismim Ermat Javohir, Erkin o'g'li. Neft gaz kimyo sanoatiga topshirdim. Taassurotlar juda ajoyib. Tayyorlanib kelgandim, taxminim bo'yicha kirdim deb o'ylayman. Men Yodgor va Farangiz, Qarshi shahridan tashrif buyurdim. Imtihon jarayonlari hammasi nazorat ostida o'tdi. Ishqobodda Dildora bo'laman. Qashqadaryo viloyati Huzor tumanidan kelganman. Test natijalari xudo xolasa 100% bo'ladi degan umiddamiz. Stomatologiya yo'nalishiga topshirdim. Men Qaybullayeva Sabina, iqtisod yo'nalishiga topshirdim. Test natijalari 80% chiqdi deb o'ylayman. Bishirda opam o'qiydi, nasib bo'lsa talaba bo'laman.